Bu darsligimizda asimetrik skladkali ko'ylakni qanday modellashni siz bilan o'rganamiz. Ko'rib turganingizdek, ko'ylagimizni bir tarafida skladkasi bor, ikkinchi tarafida yo'q. Bu skladkamiz asimetrik skladka hisoblanadi. Bu ko'ylagimiz uchun oldi va orqa asos andozamiz kerak bo'ladi. Belgacha bo'lgan andozalarni oldim. Xuddi shunaqa ko'krak vitichkalari va bel vitichkalarini hali modellashtirmaganman. Bu asos andozamiz Mariams metodi bilan tayyorlangan va Mariams formulasidan foydalanilgan. Oldini bel vitichkasini modellashtirib oldim. Endi yuqoriga o'zidan tselnakroy bo'lib tayyorlanadigan, ya'ni tik yoqa stoyka varotnikni tayyorlaymiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi bo'lib men oldini yuqoriga ko'taryapman. Yuqoriga 3 cm, kengligini 6 cm qilib xuddi shunaqa qilib oldini ko'tardim va oldini qanday ko'tarsam xuddi shunaqa qilib orqaga ko'chirib olyapman. Bir xilda ko'rinishda. Faqat biz yuqoriga ko'tarishimiz va kengliklarimiz bir xil bo'lgani bilan oldi tarafda ozgina bu stoykamizda farqi bo'ladi. Orqa bo'yin o'yindig'idan xuddi shunaqa pastga 1,5-2 cm gacha olishimiz kerak bo'ladi. Mana shu bilan bizni andozalarimiz tayyor bo'ldi. Oldini ikkinchi tarafini ham duplikat qilib ko'chirib olamiz. Bu nima uchun kerak bo'ladi? Qachonki biz asimetrik modellashtirgan vaqtimizda albatta bizda ikki tomon ham kerak bo'ladi. Oldi ochilishni pastga albatta 3-3,5 cm ga yana yoylashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu kiyishga qulay bo'lishi uchun. Endi biz skladkalarni o'rnini chizib chiqamiz. Men ko'rsatib o'tganimdek, xuddi shunaqa 4 ta perpendikulyar qilib siz o'zingizga qaysi formada yoqsa xuddi shunaqa qilib chizib olsangiz ham bo'ladi. Texnikalari bir xil, faqat buni oraliq masofasini xohlagancha qilib chizsangiz bo'ladi. O'zingizga moslab chizsangiz ham bo'ladi. Demak, biz oraliq masofalarni chizib olganimizdan so'ng mana shunaqa asimetrik skladkali ko'ylakni skladkalarini orasini ochishimiz kerak bo'ladi. Skladkalarni chizganimizdan so'ng albatta raqamlab olamiz. Raqamlab olishdan maqsad andozalar kiritilganda ketma-ketligini yo'qotmaslik uchun. 4 va 5 skladka orasiga yaxshilab ahamiyat beramiz. Mana shu skladkalar chizganimizda albatta ko'krak markazlarigacha yetib kelishi kerak bo'ladi. Nega deganda modellashtirib mana shunaqa qilib ochganimizda ko'krak vitichkalar ham modellashishi uchun. Demak, oralig'ini o'zingizga moslab, matoga qarab, kengliklarini belgilab ochsangiz bo'ladi. Albatta men ham tikayotgan matoimga qarab oraliq masofasini har xil qilib ochganman. Bu yerda bir xilda proporsiyada ochilmaydi. Skladkalar ko'krak vitichka bilan modellashgani uchun ko'krak vitichkalar modellashgan skladkalar kattaroq, yuqoridagilar kichikroq holatda ochiladi, lekin taxlaganda xuddi shunaqa ko'rinishga keladi. U ichiga skladkalar o'tadi. Nega deganda ko'krak vitichkalarni hozirgina aytganimdek yelkaga modellashtirdik, ya'ni skladka qilib modellashtirganimiz uchun. Mana siz bilan asimetrik skladkali ko'ylakni ham qanday modellashni oson usulda o'rganib oldik. Mariams metodi bilan tayyorlangan har bir andozalarda juda ham modellashtirish oson. Nega deganda har bir andozalar to'liq Mariams formulasi bilan tayyorlanadi. Bu tayyorlangan andozalarga umuman primerka kerak bo'lmaydi. Har bir razmerga qolipdek tushgani uchun modellashtirish juda ham oson. Professional darajada xuddi shunday asos andozalarni o'rganib, noldan o'zingizni, sohangizni rivojlantirishni xohlasangiz albatta plyus qoldiring.